bolalar va yoshlar uchun do'stona mahalliy boshqaruv tashabbusini amalga oshirish uchun respublikamizning 6 ta viloyatidagi 6 ta shahar tanlab olingan tashabbusni amalga oshirish uchun termiz shahrida 12 yoshdan 17 yoshgacha 18 yoshdan 24 yoshgacha bo'lgan yoshlar o'rtasida so'rovnomalar o'tkazildi shuningdek tashabbus doirasida yosh maslahatchilar kengashi tuzildi kengashga har bir hududdan 8 nafardan faol yoshlar a'zo qilindi dastlab o'zbekistonda yoshlar siyosati holati bo'yicha kompleks tahlil o'tkazildi tahlillarga ko'ra 2016 yildan boshlab yoshlarga oid davlat siyosati islohotlarining ustuvor yo'nalishiga aylandi yoshlarga oid davlat siyosatining asosiy yo'nalishlari bu ochiqlik va shaffoflik qarorlar qabul qilishda yoshlarning ishtiroki yoshlar tashabbuslarini qo'llab quvvatlash va rag'batlantirish ma'naviy axloqiy va madaniy qadriyatlarning ustuvorligidir prezidentimizning 2021 yil 13 iyuldagi farmoniga muvofiq yoshlarning ilg'or g'oya taklif va tashabbuslari bilan yaqindan tanishish muammolarini hal qilish maqsadida yoshlar bilan uchrashuvlar tashkil etish vazifasi qo'yildi so'z chiqqanlar uchrashuvlar hokimiyat u yoki bu masala bo'yicha yoshlar ishtirokida qaror qabul qilishga imkon beradigan maslahat mexanizmi ekanligini ta'kidlab o'tishdi işte. bolalar va yoshlar uchun do'stona mahalliy boshqaruv tashabbusi ishchi guruhi tomonidan barcha toifadagi yoshlar bilan maslahat uchrashuvi o'tkazildi natijada yoshlarga oid ustuvor takliflar aniqlandi va ikki ming yigirma uchinchi yil uchun harakatlar rejasiga kiritildi bu loyiha asosan yunisef tashkiloti yuksalish umummilliy harakati va yoshlar ishlari agentligi tashabbusi bilan bolalar va yoshlar uchun do'stona mahalliy boshqaruv tashabbusi loyihasida oltita viloyatlar bo'yicha ishchi guruh tuzilgan loyiha bo'yicha qilingan ishlarni baholash tizimi qo'yilgan o'sha baholash tizimida biz hozir so'nggi bosqichiga kelganmiz Bugun kunda yunisefning Report platformasida 30 dan ortiq davlat idoralari va jamoat tashkilotlari yoshlar bilan muloqot qilish uchun foydalanib kelmoqda tashabbus doirasida ushbu platforma orqali termizlik mingdan ortiq yoshlar o'rtasida so'rovnomalar ham o'tkazildi so'rovnomalar natijasiga ko'ra termizda bolalar va yoshlarni qo'llab quvvatlash uchun eng muhimi ta'lim sohasiga 49%, bo'sh vaqtni mazmunli o'tkazishga 18%, bandlikka 7% e'tibor qaratilishi kerak uchrashuvda yoshlar vakillari ushbu Report so'rovnoma natijalarini va ishchi guruh esa 2023 yilda tuzilgan yoshlarga oid harakatlar rejasini mutasaddilarga taqdimot qilishdi yoshlardan olingan taklif va fikrlar hokimlikning kelgusi ish rejasiga kiritilishi ko'zda tutilgan